Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda maktab yoshi yana 6 yosh etib belgilanishi mumkinmi degan savolga javob berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Ma'lumki, eski tahrirdagi ta'lim to'g'risidagi qonunga ko'ra 1 sinfga bolalar 6-7 yoshdan qabul qilinishi mumkin edi. Ta'lim to'g'risidagi qonun yangi tahririda qabul qilingach, umumiy o'rta ta'lim tashkilotlarining 1 sinfiga bolalar ular 7 yoshga to'ladigan yilda qabul qilinishi belgilandi. Ammo O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari Milliy tiklanish demokratik partiyasi raisi Alisher Qodirov maktab yoshini 7 yosh etib belgilab, deputatlar va Xalq ta'limi vazirligi katta xatoga yo'l qo'yganligini aytdi. Bu tartib odamlarni juda qattiq qiynayapti. Bog'chalarda jarayon tugaydi, lekin maktabga qabul qilishga hali jarayon boshlanmagan bo'ladi. O'rtada 6 oy 1 yil, 9 oygacha juda ko'p bolalar maktabga kira olmayapti. To'g'ri, bog'chada majburan qolyapti. Lekin maktab yoshiga vaqt o'tgandan keyin 6 oy kechikib kiryapti. Biz bu xatoni birga qilganmiz. Lekin endi odamlar qiynalyapti. Bu xatoni tuzatish kerak. Men taklif qilgan bo'lardim. Qonun tashabbuskorligi Xalq ta'lim vazirligida ko'proq. Agar shu taklif kiritilsa, bizlar bu masalani qo'llab-quvvatlaymiz deb ta'kidlab o'tdi Alisher Qodirov. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.